Bizada yangi kolleksiya тройка miz kelgan. Hozir mana двойка sini kiydilar Tojbor opamlar. Ustida buni mana shunaqa безрукавка lari ham bor. Rosa zo'r model. Mana juda chiroyli turibdi, qaranglar. Mana. Bemalol kundaligiga hamma joyga kiysanglar bo'ladi. Ichidagini ham o'zini kiysa bo'ladi, ustini ham bemalol. Rosa zo'r тройка mana. Razmerlarimiz ham katta razmerda, bilasizlar. Issiqqina bo'lib, sovuq havolarda ham kiyasizlar. Qadalar ekan. Juda chiroyli bo'lar ekan agar qadasa, qara. Shundoq sovuqlarda hassa qilib kiyadigandek. Juda zo'r turdi mana. Judayam qulay. Kiyaveringlar. Razmerlar bor hozir. Новинка. Mana shunaqa chiroyli отделка lari ham bor. Qora rang bar boshqacha rang, a?